Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, aka ukalar? Bozorga borib yurmang sarson, Oybek akamda hammasi arzon. Kelaverasizlar, akalar, qurudan bor, aka. Mana tayyor, shunday ushlaysizda, yuklaysiz, bo'ldi. Ortiqcha suv ochda ham kerak qilmaysiz, ketaverasiz. Akalar, manzilimiz Poshshopirimmi aka? Poshshopirim, ha? Poshshopirim. Poshshopirim. Bekobod. Poshshopirim, Bekobodda kelaverasizlar, оптом narxlarda, полный 350 tonna полный kelgan odamga beraveramiz, akalar, kelaverasizlar. Доставка larimiz nima bo'lyapti, aka? Kelishilgan holda. Доставка lar kelishilgan holda, narx-navolar o'zingiz bitta tushuntirib yuboring, aka. Qopi 17 ming so'm. Qopi 17 mingdan. Aka, men nomimdan kelsa, Avtovibor, Qo'y bozor nomidan kelsa nima qilamiz, aka? Скидка qilib beramiz. Kelaverasizlar, akalar, mol, qo'y, chorva ishqiboz bular bo'lsa, o'shalarga hammasiga jo'natib qo'yaverasizlar, оптом joyidan sizlar uchun. Kelaverasizlar, akalar. Kamchiliklar bo'lsa uzr, kelaverasizlar, akalar.